Og'a, qizishinchi bo'ldi o'yini biza o'tirgandan keyin. 100% zo'r bo'ldi. Чётко bo'ldi. Birinchidan osmon bilan yercha farq bor. Do'stlar, men assalomu alaykum. Yana bir obyektimizni bitirganmiz. Xudo xohlasa, Yangiariqda bu ishimiz. Лучевой sistemada hamma yerini boshından noldan taxlab berdik. Avval demir sistema o'tgan ekan. Uy yaxshi qizmagan. Shuning uchun bizani chaqirdilar yana. Hozir чётко deb yana ishlatib berganmiz. Отопления larimiz ishlatib turibdi уже. Qizishlari zo'r, xudo xohlasa. Hamma yer ishida bina лучевой sistemada o'tgan, bu yoqlar pol bo'lib turibdi. Котёл ni ham гидросвет ga ham qo'yib berganmiz bu yoqlar уже. Ya. Ikkiga bo'lib berdik. Birinchi этаж отдельный, ikkinchi этаж отдельный. Ibimiz yana ikkinchi этаж, bu yonimiz birinchi этаж bizada. Котёл imiz Haier bo'ladi, 40 lik. Bu yoqda kollektor yana общий 11 ga bo'lingan, bir dona теплый poli bor ekan, buni ham taqib berganmiz bu yerga. Так, 65 gradusda qo'yibmiz hozir yana. Ikkinchi этаж ham bor mana yana, ikkinchi этаж ham yorib qo'yibmiz trubalarni, чехол kiygizib, izolyatsiyasi, расширительный baklari. Xudo xohlasa, qizishlari законный. Shunday santexnika xizmatlari kerak bo'lsa, bizlarga bemalol murojaat etaverasizlar, do'stlar. Do'stlar, yana uyning egasini o'zidan отзыв larni eshitamiz. Og'a, qizishinchi bo'ldi uyni biza o'tirgandan keyin. 100% zo'r bo'ldi. Чётко bo'ldi. Birinchidan osmon bilan yercha farq bor. Avvalgi самотёк edi, ko'nglingiz neda dolmadi, bizani chaqirdingiz. Tashlab boshqatdan bolalarni chaqirib, dedi. Instagramdan da ko'rib chaqirib, 400 million доволен man, Xudoga shukur, zo'r. Чётко Hozir bo'ldi. Уже dum zo'r berdi. Birinchi этаж ham, ikkinchi этаж ham ko'ngildagidek qizdang. Ha. Hozir ishlatdik, 10-15 minut ishladik, чётко. Qisqa tez muddatda sifatli. Boshqalar ham tavsiya etasizmi? Tavsiya etaman. Xudo xohlasa, bizlarning mahalladagi hamma endi hozir bizada birinchi uni davom ettiramiz, sog' bo'lsa, o'tib kirasiz. Rahmat. Sog' bo'ling. Mana shunday ishlar bizada, do'stlar.